Assalomu alaykum hurmatli hamkor mijozlar va bizni YouTube tarmog'ida kuzatib boradigan hurmatli obunachilar. Biz bugun Farg'ona viloyati Qo'shtepa, ko'pchilik Qumtepa deb biladi. Qo'shtepa tumani Nayman Nafayaga kelganmiz. Biz YouTube tarmog'ida kuzatib boradigan akamizning xonadonlariga kelganmiz. Akamizning ismlari Azbek aka. Aka, xudo xolisa ishingiz bitdi. Bu akamizga yangi solayotgan uchastkalarga ponni eshiromlarni olib kelib berganmiz. Bu yerda noodatiy fasollar, noodatiy profillardan foydalanganmiz. Qani bo'lmasam ketdik, bir qator obzorlarini, ko'rinishlarini hamma yo'qni ko'rsatib beraman. Birinchi bo'lib uyimizning tashqi fasadini ko'rsatib beraman akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. Uyimizning oldi vitrajlari Polniros alyumin Aldox 1 da antrazit G306 svetida bo'lgan. Bu tomoni ko'hna bo'ladi dedi akamiz. Razmeri bilan tanishtirib o'taman. 5 metrga balandligi 1.60, ikkita ochilish qo'yib berganmiz. Ayniklari divayniy oq bo'lgan. Xo'p, bu tomoni yonidagi romi 222, balandligi 1.60, eshigimiz endi 1.50, balandligi 285. Balkon profildan foydalanganmiz, 9 sm-lik ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham bagat uy bo'ladi. Razmerlari ayniklari divayniy oq, panorama holatda solib berilgan. Ruchkalari qora akril ruchkadan foydalanganmiz. Zamoylarimiz doimgidek graf firmasiga tegishli bo'ladi. Bunda ham ikkita ochilish qo'yib berganmiz. Romlarning ruchkasi ham qora akrildan bo'lgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Padagonlarni qo'yib berganmiz. Hamma yo'g'i full holatda bo'lgan. Xo'sh, uyimiz oldi teraskasiga keladigan bo'lsak, 396 ga balandligi 220. Bunda ham ikkita ochilish qo'yib berganmiz. Ayniklari divayniy oq bo'lgan. Eshigimiz 1.45 ga, balandligi 3.12. Bunga ham panorama holatda ayni solib berganmiz. Eshiklarimiz qanoti balkon qanotda bo'lgan. Hammasining ruchkalari qora akrildan, graf zamoylari, zo'tishkasi soqali zamoydan ko'rishlaringiz mumkin. Yopilishlari vaqti 5 shukmli bo'ladi. Juda ham cho'tki ochilib yopiladi. Padagoni qo'yib berganmiz 30lik. Ko'rishlaringiz mumkin. Har ikki tomoniga bir xilda qilib ustunlarni ustigacha chiqarib berganmiz. Peralarni aylantirib sepib berganmiz. Juda ham cho'tki holatda bo'lgan. Har bitta romga ikkitadan ochilish qo'yib berganmiz. Ruchkalari qora akrildan bo'ladi. Tish zavodga uzun rangida bo'ladi. Rezinkalari 5107 SPS bosma rezinadan. Xo'sh, bu yerda yana bunga o'xshagan romlarimiz bor. 1.30 ga, balandligi 1.50, jami 10 ta rom kelgan. Bir xilda fason. Padagonlari qo'yilgan 35lik, qullaqlari ikki tomonga chiqarilgan 5 turdan. Ayniklari divayniy oq bo'lgan. Ruchkalari Akfa logotiflari bilan joylashtirilgan bo'ladi. Sulujni mexanizmlari Akfen firmasiga tegishli. Ko'pchilik biladi, Akfen firmasi toza Turkiyaning mahsuloti bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r ishlab beradi. Har bitta romga sulujni mexanizm qo'yib berganmiz. Ochilishlarni ko'rishingiz mumkin. Noodatiy profil deb shuni aytyapmiz. Odatda biz obunachilarimizga odatiy bo'lib ketdi bu. Tashqi ichki profildan foydalanganmiz bu yerda. Tashqarisi mokri, ko'rishingiz mumkin. Ichkarilari oq. Bu odatda uyda dizayni, uyda fasoniga qarab turib juda ko'pchilik tanlaydigan rang. Ya'ni uyda ichiga ko'pchilik abo yopishtirishi mumkin, yo'q bo'lmasa boshqa rangni berishi mumkin. Oq xadavoy rang. O'zlari yaxshi bilasizlar. Shuni hisobiga oq qo'yiladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerga yana bundan tashqari teraskalar, romlardan tashqari o'sha hisobda 4 ta eshik olib kelganmiz. Birinchisi sanuzelimiz eshigi. Ko'rishingiz mumkin. Bu abishniy qanotda bo'lgan, ichkari tomondaligi uchun qulflanishi, ochilib yopilishi. Juda ham cho'tki holatda ochilib yopiladi. Rezinkalari SPS bosma rezinadan, zamoylari graf, ko'rishingiz mumkin. Hammasini ruchkasini qora akrildan qilib berganmiz. Aylantirib penalargacha sepib berganmiz. Bu sanuzelligini hisobiga ichkariga zelka ayna solib berganmiz, klientimizning talabiga binoan. Yana bu yerda eshigimiz bor edi, buni o'rnattirmadi akamiz. Sababi past ko'tarilishi mumkin. Shuni hisobiga hozircha o'rnatmadik buni. Xo'sh, bu yoqda ham o'sha bir xilda romlarimiz, 1.30 ga, balandligi 1.50. Padagonlari qo'yilgan. Sulujni mexanizm, divayniy aynik, polniy roz penalarigacha sepib berilgan.
qulflanishlari. Xudo xohlasa, aka bekam-ko'z bo'lib tugadi. Bu akamizni katta eshiklariga, ya'ni dadalarning uyiga 3 ta eshik, 3 ta forchka ham olib kelganmiz. Tashqarida turib ko'rishlar mumkin. Uni video davomida obzorlarini ko'rib borishlaringiz mumkin. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak. Bunaqa oldimizda katta teraskalari odatda расходбай hisoblanadi. Расход chiqariladi. Расходdan 30, 35, 25% gacha ob'yom katta kichikligiga qarab turib narxi o'zgarishi mumkin. Bunaqa обычный romlarimiz 1.30 ga 1.50. Tashqi ichkida so'lishni mexanizm, podogonik, двойной aynak, polni full holati 2.4 million so'mgacha boradi. Oddiy ochilishda 2 million, so'lishni mexanizm 2 million 400 ming. Shunga qarab turib narxi o'zgarib boraveradi. Aytaylik, oqlari arzonroq, polni roz rangli bo'ladigan bo'lsa, yana ham qimmatroq bo'ladi. Eshiklarimiz bunga o'xshagan bir qanatlik 90 ga boring 220 gacha deylik. Panorama holatda, panorama aynaklarda bo'lib tushadigani 1 million 800 ming, 1 million 900 ming so'mgacha chiqadi narxlari. Oddiy qanatda. Agar balkon qanatga o'zgaradigan bo'lsa 2 million 600, 2 million 700 ming so'mga qarab ketaveradi. U siz tanlaydigan fasoningizga bog'liq. Ya'ni bu eshikka qarab. 90 ga balandligi 220. Balkon qanatda bo'lgan, qora akrilik ruchkalari, panorama holatda bo'lgan aynaklari. Xo'sh, mehmonxonamiz eshigini bir qator ko'rsatib qo'yaman. Bu uyimizning mehmonxonasi. Ko'rishlar mumkin. 90 ga balandligi 210. Balkon qanatda, panorama holatda bo'lgan. Ochilib yopilishlari juda ham cho'tka holatda, o'ta 5 shovqinli. Bunga sabab ichiga to'ldirilgan penoplastda. Qanatda ancha shumka qiladi, vaznini oshiradi. Shuni hisobiga ochilib yopilishi ancha 5 shovqin bo'ladi. Bu romlarimiz ham xuddi o'sha bir xilda fasonda so'lishni mexanizmlik. Podogonliklari hamma yo'g'i full holatda bo'lgan. Xo'sh, bu akamizniki общий hisobda 56 million so'mga tushdi. To'g'ri, 56 million so'm hazil pul emas. Akalar, odatda biz YouTube tarmog'ida kuzatib borib, keyin zakaz beradigan akalarga tegishli. 56 million so'm haqiqatan ham oz pul emas. Ya'ni men minib yurgan mashina Nexia 1, gapni ochig'i, men minib yurgan mashinadan qimmat qo'ydirayotgan eshik romlari. Biz ham aka ko'chada tirikchilik qilamiz, ko'chada pul topamiz. Sizlar jo'natayotgan pul yo bo'lmasam uyingizga qo'ydirayotgan rom, aka bilaman qanaqa qiyinchilik bilan topib qo'yyapsiz, qanaqa qiyinchilik bilan topib yig'iladi pullar. Biz ham shuni hisobini olib ishlaymiz. Bu hammaga ham tegishli emas, ayrim klientlarimizga tegishli. Oz pulga qo'ydirmayapman. Yaxshi narsa qilib hali shubha yomonda. Yaxshisidan bo'ladimi? Unaqa qilib berasizmi? Bunaqa berasizmi? O'zi yo'qdi, ko'zi yo'q bo'lib qolmaydimi? O'zim borganimdan keyin hijolat bo'lib qolmaysizmi? Akalar, to'g'ri tushuninglar. Biz sizlarga kafolatda 5 yil beramiz. 5 yil. Hech qaysi akfachi beradigani bor, lekin juda ham kamdan kami 5 yillik kafolat beradi sizlarga. Har qanaqa chetda ishlaydigan odam 3 yilda qaytadi. Kelib bemalol tekshirib, yoqmagan joyi bo'lsa bemalol telefon qilsangiz, kelib ko'rsatib, tushuntirib ketaveramiz. Endi shuni hisobini olib 5 yillik kafolat berganmiz. Akalar, to'g'ri tushuninglar, sizlarni pullaringizni olishdan maqsad bo'ldi, pulni oldim, o'zi yo'q deyishmas. O'sha pulingizga yarasha narsa qo'yib berish. Biz ham birovning haqqidan qo'rqamiz. To'g'ri tushuninglar. Berayotgan pulingizga o'sha yarasha narsa deylik, o'sha ertaga kelib to'lagan pulingizga orinmaydigan narsa qilib beramiz. Shtobi, aka, pul topish qanaqa qiyinligini biz ham bilamiz. Bu gaplarim hammaga ham tegishli emas, ayrim klientlarimizga tegishli. Xudo xohlasa, Azizbek aka, mana siz ham ko'rib turgandirsiz videoni. Aka, yaxshi kunlarga, to'ylarga nasib qilsin, bergan pulingizga rozi bo'ling. Biz ham qilgan mehnatimizga mingdan ming rozimiz aka. Baraka toping, biz ham baraka topaylik pulingizdan. Xudo xohlasa aka, aytilgan narsalar aytilgan fasonda, aytilgan muddatiga kelib o'ndan degan umiddaman. Qubba akfa bilan qoling, Qubba akfa doimo sizlar bilan, joninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.